Endigi faktimiz elektromobillar va ularning foydali xususiyatlari haqida. Yurtimizda har yili atmosferaga 2,3 million tonnaga yaqin zararli chiqindilar tashlanadi. Shuning 60%ga yaqini avtotransport vositalaridan ajralayotgan zararli gazlarga to'g'ri keladi. Benzinda harakatlanadigan avtotransportlar 78%, metan gazida harakatlanadigan avtotransportlar 27% zararli gaz ajratadi. Elektromobillarda esa bu ko'rsatkich 0ga teng. Demoqchi bo'lganimiz, bugun yurtimizda ana shunday yashil transportlarni ko'proq joriy qilishga e'tibor qaratilgan. Muxbirimiz ayni mavzuni davom ettiradi. Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi va Megawatt Motors kompaniyasi yurtimizda yashil transportni rivojlantirish maqsadida hamkorlik memorandumini imzolashdi. Endilikda yurtimiz bo'ylab har 100 kilometrda elektromobillarni quvvatlash stansiyalari tashkil etiladi. 2022-2023 yillarda Toshkent shahrining barcha tumanlari va viloyatlar markazlarida 68 ta elektromobillarni tezkor quvvatlash shoxobchalari o'rnatiladi. Ish yirik shaharlardan boshlanib, reja har ikki tomondan ham davlat xususiy sherikchilik asosida amalga oshiriladi. Megawatt Motors kompaniyasi hozirda 10 ta zaryadlash stansiyasidan iborat tarmoqning ilk bosqichini yakunlagan. Ikkinchi bosqichda esa ularga yana 68 ta nuqta qo'shiladi. Shundan 56 tasi 60 kilovatt quvvatga, 12 tasi 100 kilovatt quvvatga ega bo'ladi. Наша компания недавно подписала меморандум с Госком экологии, это государственная структура. Yaqinda bizning kompaniyamiz va Ekologiya qo'mitasi o'rtasida memorandum imzolandi. Mazkur memorandum doirasida O'zbekiston bo'ylab 68 ta elektr zaryad stansiyalari qurish rejalashtirilgan. Bu degani, siz har 100 kilometrda o'z elektromobilingizni quvvatlab olishingiz mumkin va bunga bizning kompaniya tomonidan taxminan 500 ming dollar ajratiladi. Hozirda biz O'zbekiston bo'ylab 10 dan ortiq zaryadlash stansiyalarini ishga tushirganmiz. Shuni ham ta'kidlash joizki, 68 ta elektr quvvatlash stansiyasi faqat boshlanishi, kelgusida ularning soni yanada ortib boradi. Elektromobillar bu birinchi navbatda zamonaviy, innovatsion, xavfsiz. Benzinda harakatlanadigan avtomobillardan yana bir afzalligi texnik xizmatlar talab etmaydi. O'tgan yilga nisbatan elektromobillarga bo'lgan ehtiyoj ancha oshgan. O'tgan yilni biz sinov muddati desak bo'ladi. Sababi bu mashinalar bizning iqlimga to'g'ri keladimi degan savol bor edi. Xaridorlarimiz tomonidan bu savollarga ijobiy javob oldik va hozirda ular elektromobillarni boshqalarga ham tavsiya qilmoqda. Ekologiya va atrof muhitni muhofaza qilish davlat qo'mitasi birinchilardan bo'lib elektromobillarga bosqichma-bosqich o'tishni boshladi. Bu nafaqat yoqilg'ini tejash, balki atmosferadagi karbonat angidrid gazini kamaytirishga ham xizmat qiladi. Respublikamiz bo'yicha elektromobillarni ommalashtirish maqsadida aynan o'zimiz uni birinchilardan bo'lib boshlab berdik. Elektromobillar xarid qilingandan keyin bu o'z navbatida davlat ekologiya qo'mitasi tizimidagi xizmat mashinalarining o'sha yoqilg'iga bo'lgan xarajatlari kamaydi, ham atmosfera havosiga, tabiatga, atrof muhitga keltirayotgan zarar kamayadi. Bu avtomobilni boshqarish juda ham oson. Chunki harakatlanish paytida siz hech qanaqa charchoqlikni sezmaysiz. Uzoq vaqt haydashingiz mumkin bu avtomobillarni. Hozirgi kunda o'zim sinab ko'rganman, ancha afzalliklari ko'proq. Agar bir kunda 100 km yuradigan bo'lsam, o'rtacha 66 ming rasxod qilardim. 50 ming, 60 ming gohida. Elektromobilda 500 km yuradigan mashinada bo'ladigan bo'lsa, bu xarajat bir 5 ming so'm, 4 ming so'mga tengdir. Ma'lumot o'rnida shuni ham aytib o'tishimiz kerak. Uy sharoitida elektromobillarni quvvatlash quyidagicha amalga oshiriladi. Va bu jarayonda 6-7 soat davomida elektromobil quvvatlanadi. Elektr zaryadlash stansiyalarida esa mazkur ko'rsatkich 1 soatga teng. Endi elektromobillarda yurganda zaryad tugab qoladi deb o'ylash tarixga aylandi. Bu albatta cho'ntakka foyda va ekologik vaziyatni yaxshilashga ham xizmat qiladi.